tumani Olg'a qishlog'ining qoralari hashar yo'li bilan shu texnikalar, odam kuchi bilan yo'llarda buzilgan joylarini ta'mir talab yo'llarimizni to'g'irlashni boshladik. Buni oqsoqollar bor. Oqsoqollar boshchiligida qilyapmiz. Hozir bu yerda İbrahim Domla, qishlog'imiz oqsoqoli o'zining yo'l bo'yicha ozgina ma'ruzasini qiladi. Shavkat Muromon Mirziyoyevga bo'lyapti murojaatimiz. Marhamat. Shu bizning qilayotgan hasharimiz to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Muromonovichga bo'layotgan murojaatimiz bor. Bu haqda bu haqida bir ma'lumotlaringizni bersangiz, mana shu yo'lning barpo bo'lishi qachon bo'lgan? Qanday ta'mirlashlar bo'lgan? Mana shu hozirgi yoshlarimiz ta'mirlayotgan yo'l hashar yo'li bilan qul kishilar ham ta'mirlayotgan yo'lining bo'lganiga deyarli yillik-yilda qoralab qo'ygan. Shu yo'l qurilgandan beri biron marta hali bu yo'l ta'mirlanmaganligi sababli ham shunday yaroqsiz foydalanishda qiyin holatga kelib qolgan. Mana yoshlarimizga rahmat katta. Hashar yo'li bilan shu xalqning manfaatini o'ylab, shu xalqning farovonligini o'ylab, shu yerda ta'mirlayotgan ekan. Ularga kishilarga kuch bersin. Xudo o'zi ol qilim deb doim ularni qilayotgan mehnatlarini yosh kunlarga yurasin. Bundan tashqari bu yo'ldan tashqari yana 4639 Nurobod o'rta obuz mehr olg'a yo'li ham bor. Tumani shuncha nimani aholimizni tuman markazi bilan bog'lab turadigan. U yo'lda qurilganiga ham deyarli yillik yil bo'lgan bo'lsa, tosh yo'l bo'lganiga asfalt bo'lmagan. Shu davr mobaynida asfalt yotqizilmagan. Bu to'g'rida shu murojaatlar ko'p qilganmiz bizlar viloyat yo'l boshqarmasiga, tuman yo'l boshqarmasiga, respublika yo'l qurilish qo'mitasiga, lekin amaliy yordam hali bo'lmagan. Shu yo'lda ham mana yigitlarimiz bel bog'laganki, shu shunday qul bilan, qul kuchi bilan hashar yo'li bilan ta'mirlab chiqishga. Albatta bu ta'mirlashda tuman, viloyat yo'l qurilish boshqarmalari bo'limlari o'z yordamlarini ko'rsa juda ham samarali bo'lardi. Chunki ular pul bilan hozir shu tosh to'kib, qum to'kib tekislab chiqqan bo'lsa, uni bostirish uchun qatoq kerak bo'ladi. Zarur bo'lgan materiallar tosh ketilishi uchun katta mashinalar, yuk mashinalar kerak bo'ladi. Albatta bizlar umidvormizki, shu narsalarga shu qo'l qovushtirib qarab turmasdan yordam ko'rsatadi degan umiddamiz. Domla, bu Olg'a qishlog'idan tuman markazigacha necha kilometr bor endi? Bu yo'l Olg'adan tuman markazigacha 45 kilometr. Va yuqorida jarohati bo'lgan o'quvchi kasallar chiqqan vaqtda ularni shu kasalxonalarga olib borish uchun juda ko'p qiyinchiliklarga uchragan. Kasallik o'zi bir tomondan qiynasa, ularni yo'l azobi ikkinchi tomondan qiynagan. Mana ayniqsa shu to'g'ri vaqtlarda, ya'ni dard tutgan homilador ayollarni shu tuman markazidagi shifoxonaga yetkazguncha juda katta azob chekkan. Ularni o'zlari biladi endi qanday azob ko'rganlarini. Rahmat Domla sizga. Xudo xolasa buni sizlarga ham katta rahmat. Mana shunday ko'ngildan chiqarib, xalq uchun shunday ishlar qilayotganlarim uchun. Inshaalloh bizni hozir yurtboshimiz hammasini ko'rib, o'zi adolat bilan baholayapti. Bizlarga bergan yordamlarini o'zi katta bo'lgan qishloqqa. Xudo xolasa qolganlarini ham mutasaddi odamlar kelib tanishib, tezda ishlarimiz yurishib ketadi degan niyatimiz bor. Shunday bo'lsin inshaalloh. Inshaalloh. Nimalarni ham oling, ustalarni ham. Qul mehnati bilan ta'mirlanadigan bu
asfalt yo'limiz yaroqsiz holatga kelib qolgan. Qishlog'imiz yoshlari hammasi bu ish uchun bel bog'lagan, hali qudrat saxovat pisha hamkorlarimiz tomonidan, saxiy insonlarimiz tomonidan moddiy yordam ham ko'rsatib kelinmoqda. Qo'ldan kelgancha yoshlarimiz mehnat bilan band hozir. Rahmat, salomat bo'ling.